2022 yil inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yilida Toshkent viloyatida ham juda katta hajmdagi bunyodkorlik ishlarining rejasi tuzilgan va o'tgan yili mahallalarda boshlangan xayrli tadbirlar davom ettirilmoqda. Bu yil viloyatdagi 44 ta mahalla obod qishloq va obod mahalla dasturiga kiritilgan bo'lib, chekka hududlardagi 50 dan ortiq mahallalarda bunyodkorlik ishlari olib boriladi. Bu jarayonda asosiy e'tibor mahallabay o'rganishlar jarayonlarida aniqlangan muammolarni bartaraf etishga, infratuzilmani yangilashga, ijtimoiy sohalarga tegishli bino va inshootlarni ta'mirlashga, yangilarni qurishga qaratiladi. O'rta Chirchiq tumanidagi Yong'och qoli mahalla fuqarolar yig'ini Loytning Quyi Chirchiq tumaniga tutash hisoblanadi. O'tgan yillar davomida chekka mahallada ko'plab ijtimoiy masalalar yig'ilib qolgan edi. Mavjud kamchiliklarni hal etishda tashabbuskorlik yetishmagan, mahalliy byudjetning moliyaviy imkoniyati bo'lmagan. Bu yil boshidan mazkur aholi punktidagi holat to'liq xatlovdan o'tkazildi va amaliy ishlarga kiritildi. Dastlab mahallaga kirib boruvchi avtomobil yo'lining bo'yidagi to'lib borayotgan o't bosgan zavorlarni tozalashga zamonaviy ekskavatorlar qo'yildi va sizot suvlarni qochirish, yerlardagi sho'rlanish darajasini pasaytirishga kirishildi. Bundan tashqari, yillar davomida qarovsizlikdan zanglagan, ayrim qismi yerga tushgan o'ta bosimli gaz quvurlarining atrofi tozalanmoqda. Unga tekkan daraxtlarning shoxlari kesilyapti. Ostiga trov qo'yilmoqda. Gaz quvurlari, tayanch ustunlari qo'yib tartibga keltirilmoqda, hamda bo'yoqlashlar olib borilmoqda. Bunga 20 dan ortiq chilangir va payvandchilar jalb qilingan. Hozirgi kunda Yong'och qoli MFV'da 303 ta xonadon bo'lib, bunga hammasiga aqlli hisobdan qo'yilgan. 1 me'yorda gaz yetkazib berilmoqda hammasiga. Tuman bo'yicha O'rta Saroy MFV'imizga 12 km gaz quvuri tortildi. Gaz yetib bormaydigan joylarimizga ham gaz yetib borildi. Mahallaning mana bu joyiga kirish darvozasi barpo etilish ko'zda tutilgan bo'lib, yaqin kunlar ichida uning qurilishi boshlanishi kutilyapti. Davlat xususiy sherikchiligi asosida mahalla fuqarolar yig'iniga idora qurib berildi. Bu imkoniyat murojaatlar bilan ishlash, daftarlarga kiritilgan oilalar muammolarini o'rganish va fuqarolarning murojaatlarini hal etishda muhim ahamiyat kasb etadi. 57 ta mahallamizdan 33 ta mahalla binolari yangi qurilib, hamda ular rekonstruksiya qilindi. Shulardan 22 ta mahallamiz binolari yangi qurildi. Bularga moddiy texnika bazalari ham juda yaxshi boy etildi. Hozirgi kunda 2 ta mahallamiz shu infratuzilmalari bo'yicha hamda ijtimoiy masalalar ko'payib qolgan mahallalarimizdan Yong'och qoli hamda qaytmas mahallalar imizda obodonlashish ishlarini hammasi olib borilyapti. 57 ta mahallamizda 400 ga yaqin ko'chamiz bor. Hozirgi kunda loy ko'chalarimiz qolmadi. Ularga shag'al yashagan hollarda ham aholiga yaxshi sharoitlar yaratib berildi. Obod qishloq dasturiga shu O'choqli xalqobod hududlari kiritilgan bo'lsa, Yong'och qoli mahallasi maktabgacha ta'lim yo'nalishida bog'cha, bu joyda 60 o'ringa rejalashtirilgan davlat xususiy sherikchilik asosidagi bog'cha hamda shu bilan bir qatorda shu hududda bo'sh turgan binosida maishiy xizmat ko'rsatish hamda go'zallik saloni, charchilik, etik do'stlik binolarini hozir qurilishini rejalashtirganmiz. Hozirgi kunda talabgor bo'lib shu tumanda, shu mahallada yashovchi fuqarolar tomonidan bizaga davlat xususiy sherikchiligi asosida qurilishni boshlash uchun tadbirkorlar taklif bilan chiqishmoqda va bu takliflarni biz bir ovozdan o'rganib chiqib, qo'llab-quvvatlab kelgusida shu qurilish ishlarini boshlash uchun barcha hujjatlarda amaliy yordam ko'rsatamiz. Hozirgi kunda tumanimiz hududida 4 ta qurilish ishlari olib borilayotgan ijtimoiy soha obyektlarida maktabgacha ta'lim muassasalarimiz, shu bilan bir qatorda bitta maktab, yana madaniyat saroyi binolari qurilishi olib borilmoqda. Mahalladagi har bir muammo elektr ta'minoti bilan bog'liq bo'lib, kutilmaganda chiroq o'chishi oddiy holatga aylanib qolgan va bu holat aholining haqli e'tirozlarini keltirib chiqargan. Muammoning asosiy sababi esa mavjud elektr tarmoqlari tizimi, simlari, transformator punktlari, simyog'ochlarning eskirganida, jismoniy muddatini o'taganida bo'lgan. Tok yaxshi emas. Lekin toklar oxiriga borganda kamayib ketadi tok. 150-170 bo'lib qoladi. O'zi 220 bo'lishi kerak. Shamol bo'lsa, qor yog'sa, mana shunaqa paytlarda svet o'chib qoladi. Mana shu ulanmalar bo'lgani uchun haligi suvni to'g'on qatta bo'lsa, suv kamayib ketadi oxiriga borganda. To'kam xuddi shunaqa bo'layapti. Mana hammasi 6ta, 7ta, 9tagacha ulangan bittasi. Xudo xolasi yaxshi bo'lib qolsa kerak. Buyog'ini mana endi yangi qo'yilyapti. Ismlarni ham almashtirsa kerak. Endi vaqt keldi o'xshaydi. Bugun mazkur tizim ham modernizatsiya qilinyapti. Elektr ta'minoti sifatini yaxshilash bilan bog'liq ta'mirlash ishlari davom etmoqda. Bu maqsadga yetarli darajada mablag' ajratilgan, maxsus texnika vositalari hamda ishchi kuchi jalb qilingan.
Hazır günde elektrik ta'minotini sifatli ve uzluksiz ta'minlash maqsadida ishlar olib boriladi. 35 ta temir beton ustuni o'rnatildi, yog'och eski stolbalar o'rniga. Yuqori kuchlanish elektrik ta'minoti bo'yicha 3 ta temir beton ustuni almashtirib ishga tushirildi. Qo'shimcha qilgan holda bitta transformator o'rnatib berilishi rejalashtirilgan. Tuman yuqasida ham Qaytmas mahallasida hozirgi kunda ko'rib chiqilyapti va ta'mirga talab bo'lgan joylar ishlar jarayoni boryapti. Xalqobod mahallamiz bor, u yerda ham shu holda temir beton ustunlar rejalashtirilgan. Bu mahallada ishi tamomlanib, keyingi mahallaga o'tish rejalashtirilgan va ish jarayoni to'xtamasdan uzluksiz bajariladi. Mahalladagi ko'chalar atrofi tozalanmoqda. Noqonuniy qurilmalar, o'ramlar olib tashlandi. Daraxtlarga shakl berilyapti, oqlanmoqda. Salomatlik yo'lagi qurilyapti. Tungi yoritish tizimi o'rnatiladi. Ichki ko'chalar uydum chuqur bo'lib ketgan avtomobil yo'llari tekislanib, keyinchalik asfalt qilishga tayyorlanyapti. Bu tadbirga obodonlashtirish boshqarmasi hamda tuman yo'llardan foydalanish korxonasining ishchilari, texnikalari jalb qilingan. Olis qishloqlarni obodonlashtirish maqsadida mana biz O'rtaqchi tumanini Yong'ochqoli mahallasidamiz hozir. Mahallada 9 ta ichki yo'llar mavjud. Jami uzunligi 4 km 720 metr. Hashar yo'li bilan loy ko'chalar, eski shag'al solingan ko'chalarni shag'al solib qotirib, keyin yana ustidan shebin yoyib, uni ham qotirib, keyin klinez solamiz. Xuddi asfalt yo'lga o'xshash yo'l bo'ladi. Men o'zingizlar ko'rib turibsizlar, ko'chalar, ariqlar, atrof, tevarak atrofini ham obodonlashtirib ketyapmiz. Yomg'ir yog'sa, qor yog'sa sifat buzilmaydimi? Yo'q, yomg'ir yog'sa, qor yog'sa sifat buzilmaydi, chunki singadi, yo'l yana qop-qora turaveradi. Yo'llar atroflarini ham mana xonadonlar bilan gaplashyapmiz. Iloji boricha ariqlarni ochib qo'yinglar, oqova suvlar ariqlarni, tomlardan tushgan suvlarni, oqova suvlarni chiqib ketadigan, yo'lga ta'sir qilmaydigan deb xalq bilan tushuntirishlar olib boryapmiz. Xalq o'zi ham yordam berishyapti. Atroflarni ham tozalab, chiroyli qilib, obodonlashtirib ketyapmiz. Daraxtlarga mana shakl berib, taglarini oqlab, chiroyli qilib ketyapmiz tozalab. Birinchi etap shag'al solindi, qotirdik, shebin solib qotirib chiqdik. Endi uchinchi etap mana klinez solib qotirib ketamiz. 4 ta mahallada ish ketyapti. Obod qishloq 2 ta mahalla, olis qishloq 2 ta mahalla. Aholi xursand, hammasi mana duo qilib yotibdi. Bizda muammolar yig'ilib qolgan edi. Mana bog'cha masalasi, mana suv masalasi, yo'llarimiz ta'mir talab loy edi. Mana xudoga shukr 2022 yili ishlarni boshlanib ketdi. Yo'llarni ta'mirlashni boshladik. Mana svetlarni qurilishga stolbalarni yangi stolbalar qo'yilyapti. Suv ta'minotini qilishni boshladik. Qariyalarga choyxona qilib beramiz dedi. Mana shuna qilib. Endi bularni ham hozir boshladik. Eski g'oralar qilingan, qiyshayib yotgan Maşin musurlar yığılıp atken yedi. Yendi hazır bana oralarda çıkıntılarda abdeşap bana mahalle abad bol yaptı. Qayd etilgandek obodonlashtirish ishlarida keng jamoatchilik, fuqarolar ham ixtiyoriy ishtirok etyapti. Har bir xonadon atrofi ko'chaning qiyofasi o'zgaryapti va bu yangilanish fuqarolarning kayfiyatiga ijobiy ta'sir ko'rsatyapti. Ularning ertangi kunga nisbatan ishonchini oshirmoqda. Mazkur hududga tutash farovon mahalla fuqarolar yig'ini aholisi ham hasharda faol qatnashmoqda. Shu kuni mahallaning markazidagi ko'cha bo'ylari tozalandi, daraxtlarga shakl berildi, hudud chiqindilardan tozalandi. Qayd etish lozimki, o'tgan yili mazkur mahalla fuqarolar yig'ini ham o'zining yangi idorasiga ega bo'ldi. Uning yonida 1-sektorning shtabi qurildi. Agrosanoat kasb hunar kolleji yotoqxonasida ish faoliyatini yurg'izardik. Hozirgi kunda mana 2 oy bo'ldi ko'chib o'tganimizga, yangi binolar barpo etildi. O'shani ichida hamma yangi jihozlar bilan, yangi kompyuter jamlanmasi bilan ta'minlandi hammasi mahallamiz. Chiroyli joylar bo'ldi. Yonimizda mana 1-sektor shtabi, uning yonida ichki ishlar profilaktik inspektorimiz, yonida hokim yordamchidan xonasi ham. Hammasi bitta joyda barpo etildi. Hamkorligimiz juda yaxshi bo'ldi. Joyida aholi kelganda joyida muammosini hal qilyapti. Uyiga borib, xonadonni o'rganib, qanaqa muammosi bo'lsa, muammosini yechim topishga harakat qilyapmiz. Temir daftar, yoshlar daftari, ayollar daftari mana hozir yangi bosqichdan daftar shakllanyapti. Ayollar daftaridan hamma ayollarda o'rganildi, xonadan-xonadan o'rganildi-da. Qizil, sariq, ko'kka guruhga ajratib oldik. Aholimiz tomorqa bilan shug'ullanadi, qora mol bilan. O'shancha bizda juda qiynalgan oilamizning o'zi yo'q. Tibbiy yordamga muhtojlar bor. Uy-joy ta'mirlashga 5-6tasi bor. Ana shu toifadagi ayollar bilan alohida ish olib boryapmiz. Hokim yordamchilar bilan ichiga kirgan holda o'rganyapmiz. Tomorqa bilan shug'ullanadigan mana qo'yonchilik
qoramol olamiz degan fuqarolar o'sha o'zlari tashabbusi bilan chiqyapti. Bugun tumanning har bir mahalla fuqarolari yig'ini kesimida obodonlashtirishga qaratilgan hasharlar davom etyapti. Bu jarayonda aholi ham bir yoqadan bosh chiqarib tashabbusni qo'llab-quvvatlamoqda. O'zlari yashab turgan mahallani obod qilishga daxldorlikni his etishmoqda. Albatta, bunday sa'y-harakatlar natijasida yaqin yillar ichida hududlardagi infratuzilmalar bilan bog'liq muammolar barham topadi. Aholi murojaatlarining asosiy qismi yechiladi. Ehtiyojmand oilalar ijtimoiy himoya qilinmoqda. Tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash orqali mahallalardagi ishsizlik darajasi qisqaradi. Aholining daromadlari oshadi, turmushi yanada farovonlashadi.